aba so'rayotganshu otaxon mana necha yoshga kirdi xudoga shukur mana yuz yoshga kirib qoldik mana ha baraka toping otam yashang otaxon mana yuz yoshga kiribsiz baraka toping yuz yoshga kiribsiz buning uchun nima qilish kerak buning uchun bolam mana man nima uchun yuzga kirdim hech kim bilan urushmadim shu paytgacha birov bilan yoqalashmadim asabni buzmadim ko'ngilni keng qildim ana shuning uchun mana shunaqa yoshga kirib qo'ydim bu bo'lmagan gap ata, ota qo'ysangizchi ishonadigan gap gapiring to'ppa to'g'ri bolam bo'lmagan turmish. ulfatlar har nima deydi bir oyda bir marta yig'ilib, ulfatchilik qilib o'tirishar ekan bir ulfat to'xtanglar to'xtanglar debdi hammangdan iltimos shu safar bir iltimos qilaman hammangdan Men shuni sizlardan oldin birinchi bo'lib man ichaman keyin sizlar ichirasizlar iltimos mendan keyin ichasan hammang iltimosim degan ekan bo'ldi gap yo'q gap yo'q ish bo'lgandan keyin bular ham ichishibdida og'aynim man san tushunmay qoldim har safar ja bir bemalol eding bu safar bunaqa deyapsan nega birinchi bo'lib turib ichyapsan desam otam o'tgan safar aytuvdilar ikkinchi aroq ichsang senday bolam yo'q devdilar bir millioner kasallikka chalinib shifoxonaga tushib qolibdi bir vagon qarindosh kelibdida hammasi doktorni doktorxonani atrofiyu dokxtirni atrofiyu koridoru zinapoyayu hamma tomonda shu bemorni qarindoshlari emish doktor umid qilsak bo'ladimi doktor umid qilsak bo'ladimi doktor kutib tursak natija bo'ladimi desa doktor ham orqaga qarab foydasi yo'q hammalaring uyga ketaveringlar oddiy shamollash uch to'rt kunda yaxshi bo'lib ketadi ikkinchi jahon urushida urush maydonida bomba ptada, yon da. yon atrofida hamma o'lganmishu bitta askar tirik qolibdi endi nima qilsam ekan eb shunday qarasa uzoqdan bir yigirmata nemis kelyapti ekan keyin shularni kiyimidan foydalanay deb o'lgan nemisni kiyimini yechib kiyib nemislar yaqinlashgan sari buni sarosima hayajon bosyapti emish nima qilishini bilmay e bu nemischada salom nima bo'lardi salommi nima derdi bular deb turib oxiri esiga tushib qolibdiku bir amallayman deb assalomu alaykum desa u yoqda nemislar ham shundoq qarab vaalaykum assalom debmis samarqand viloyatiga to'y xizmatiga ketib yotsak jizzax pervaliga chiqadigan joyda yaxshi stolovoy restoran kafelar ochilgan shu yerga sherigimiz bilan birga to'xtaydigan bo'lib qoldik to'xtab bir piyola choy ichamiz deb shuda moshinani to'xtatsak orqamizdan bir moshina taraqa turuq qasra qusur kelib qaat to'xtadi nima bo'ldi ekan bu bo, kamaz pamaz tormozi ishlamay qoldimi deb shunday qarasam bir oynasi yo'q eshigini ham ikkitasi bor ikkitasi yo'q bir moskvich moshina kelib to'xtadi shunday qarasam shopir ham roldan turibdida shu sidenия bilan o'zini u orqasidagi joyiga ham metal bosib olgan bir lo'li akamiz manga shunday qaradiyu aka ako man sizni taniydimm ey bachchoq qara ana dona sho'rdanak tanidingmi aka yo'q demang bir piyola choy qilay bir maza qilib chaqchaqlashaylik ikki yil oldin to'yga boruvdingiz to'yda ham bir maza qilib o'tiruvdik deganda man aytdim endi baqir <laughs> chaqir qilmasin mayli bir piyoda choy ichsak ichaylik deb turib stolovoyga kirib bir piyola choy ichib mazza qilib suhbatlashib o'tirsak stolovoyni televizorida titanik kinosi berilyapti ekan titanik kinosini qarab tomosha qilib ajoyib kino bo'lganda deb shunday qarasam boyagi lo'la akamiz yig'layapti man aytdim aka voy shunaqa ta'sirchang odamlar ham borda ey yig'lamang endi ko'ngil cho'ktirmang bu kino e, bu, bu. tarixda bo'lgan voqeani kino qilishgan ijodkorlar da endi odam de, cho'kkaniga achinyapti shekilli bular cho'kmagan desam odam bilan nima ishim bor akajon qarang qancha metalam cho'kib ketyapti deydi <laughs> <laughs> hurmatli ayollar eshitib işte olinglar har bitta ayolni qanaqa bo'lsa ham kalta bo'lsa ham uzun bo'lsa ham semiz bo'lsa ham sochi bo'lsa ham bo'lmasa ham eri bo'lsin boshida mana bitta hazil she'r ertalab kech tursa ham ko'p hayollar sursa ham tovoq bilan ursa ham eri bo'lsin boshida asabiga o'ynasa ham ovqatiga to'ymasa ham uxlagani qo'ymasa ham eri bo'lsin boshida ellik ellik olsa ham boshiga g'am solsa ham o'sha ichgan joyida qolsa ham eri bo'lsin boshida mayli bo'lsin <laughs> ser soqol faqat demasin yo'qol o'zgarar kelsa bahor eri bo'lsin boshida senga sovg'a bermasa ham chizig'ingda yurmasa ham tong saharda turmasa ham eri bo'lsin boshida har bitta ayolni eri bo'lsin boshida